көріп тұр ғой? Түріңіздер. Еңбеш қазағының қайназар ауылы. 200-ші. Ещё за ручку. Что, басқа ручка курит? Бро, қарамаған шу нәрсе деген. Сынамаған, а у нас ана. Iltimos, 20 soniya vaqtni o'z sog'lig'ingiz uchun ajrating. Agarki bu sizga kerak bo'lmasa, oila a'zoyingiz yoki do'stingizga kerak bo'lishi mumkin. 100% kafolatli. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz, semirmoqchimisiz, bo'y o'stirmoqchimisiz? Taningizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkaklarda uchrab turadigan turli xil o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarni O'zbekiston va Rossiyada 1 soatda yetkazib beramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar BKK TV'ni tomosha qilmoqdasiz va Kamina Bekzodbek sizlar bilan birgalikda o'z ish faoliyatimizni boshladigansizlar. Bugungi videoblog dasturlarimiz ozgina bo'lsa-da ko'ngillaringizni xira qilish mumkin, lekin bu narsa ko'proq ogohlikka, ogoh bo'lishimizga va albatta tushunamizki, ogohlik davr talabiga aylanib bormoqda bo'layotgan zamonda ogohlik yetish hammamizni bir-birimizga bo'lgan burchimiz hisoblanib bormoqda. Bugungi videobloglarimizda Marg'ilonda bo'lib o'tgan hodisalar va Jalolobodda bo'lgan bir ayanchli holatni sizlarga taqdim etamiz. Albatta buni ko'rishimiz lozim va bulardan o'zimizga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqarib olishimiz kerak. Ayniqsa har birimiz bir-birimizga bo'lgan ogohligimizni, xushyorligimizni oshirishimiz lozim deb o'ylaymiz jamoamiz bilan birgalikda. Marhamat, videolarni tomosha qiling. Hozirgi birinchi videomiz Marg'ilonda yonib ketgan bozorning holati. Qaysi portlatdi? Gazlanib portlashini chiqdi. Ishmi oshxonadagimi? Vay billah. Mana bozorda ahvoli. Birinchi marta bo'lganda ham mayli edi. Ikkinchi marta mana og'zimiz kuydi. Kamionetga xuddi shunday qilishadi bular. Erib ketibdimi skeletimiz? Vay billa. Ano maraz ülkeydi. Akaraş kere maraz ülkesi. Mana aka pazarniklar ochilmagan ham kalitlari. Bo'lgan, hali ertaga chiqaman. Biroq qaramagan ham shu narsalarga. Ishlamaganda u narsalar. Ham ishlatish kerak-ku, qorovul bilan bu narsa. Joni bitib tugay yungacha biroq qaramagan. Tabatga mana kuygan biz endi metta. Mayli endi hamma xudodan. Ha, bandasi ham sabab chiqib qoladi-da. Mana shunday ettaroq shu narsalarni hal qilganda ham bo'lardi balki. Kechagina Qozog'iston Respublikasida prezidentlik saylovi bo'lib o'tdi. Bu saylovda xalq tomonidan juda ham ko'plab miting dasturlari amalga oshirildi. Buni albatta ko'rgan bo'lsangiz kerak. Va kechagina kanalimizga yuklagan videodan ko'rishingiz mumkinki, xalqning asosiy
Bu mitinglarni uyushtirishiga sababchi bo'lgan narsa nimaki? Ya'ni prezidentlik saylovi qonunga xilof tarzda o'tkazildi. Umuman qonunda yozilgan, keltirilgan narsalarga umuman to'g'ri kelmaydi degan bir xulosalar bilan mitinglar uyushtirildi. Asosiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yolg'on prezidentlik bo'ldi degandek xalqlar mitinglarni uyushtirildi. Va bu gap-so'zlardan keyin albatta bu videolar tarqalishni boshladi. Hozirgi videoni ham tomosha qilishingiz mumkin. Bu qog'ozni shunaqangi darajada o'ylab topishganki, yozilgan narsani hattoki udalit ham qilish mumkin ekan. Так, брать секунду. Ну да. Так, секунду. Аннулируется буквально. Пока. Через бегаем кончить. Тимлиш разыграл дана. А мы этого бы сняли. Не зарал. Пока что? Ручка. И давай. Да, кайна зарал, кайна зарал, газа. Через бегаем. Кем говорит? Пока что? Харанзар, кем змею? Мне. Қайназар ауылы. Қайназар. Білмейміз менде қаншама қыр. Облысы. Еш қазақ ауданы. Қолы біздің жұмыстарымыз ғана өтті. Сіздер түсірсеңдер болады. Көрді тұр ғой? Түсіріңіздер. Еш қазақ ауданы Қайназар ауылы. 200-ші. Ана ішінде күрішке бар ғой, мен бұнда 100 ручка бар мен дейді қамаз. Анандай ручка. Он кім әкеліп қойды? Он кім? Жоқ, вот привязанный. Еще раз да проверить. Давайте. Ну пойдите еще раз проверить. Что все смотрели? Айгерім, ана ручка кетейін ба дегенім, сіз кетпейді деп едіңіз. Сіз кетіп на ручка алып шықты. Жоқ, ана мүшірек мен ручка кет. Значит, на жақтағы заттар бәрі қанша қағаз? Мына видео қазір Қайназардың бәріне тарап кетті, уже маған келді жаңа. Случайно көріп қалдым. Бізді көңілдеріңді қыра етсе де ағаһлыққа шақырушы, ағаһ болушылығымызды яна бір қаттиятымызды ва фарзандларымызға нисбатан етиборымызды күшейтіруші бір видеоны сіздерге хавола етамыз. Bu videonu görüp özingizga kerakli bo'lgan xulosani olasiz degan umiddamiz. Zotan bot takrorlashdan charchamaymiz. Ogohlik davr talabi. Va shu sonalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Bek aka TV'da qolinglar. Bek aka bilan birgalikda barchasi guvoh bo'lishda davom etaveramiz azizlar. Agarda kanalimizga kirib birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va shu qatorda yoqqan videolarni do'stlaringizga ulashishni unutmaysiz degan umiddamiz. Bugungi videolarimiz ko'nglingizni xira qilgan bo'lsa, jamoamiz nomidan va o'zimning nomidan ham uzr so'rab qolamiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Qo'ydingmi, jimpilman. Jimpilman. Опа, башни. Баш, вот так. Ушные. Башни брызгам? Ведро. Ведро хочешь? Башни брызгам?
Нарырак, нарырак, ош аягы калыңырак болчу, братан. Өзүңүзгө жакыныраак чыга. Бутуна жетебиз бе? Бутуна. Жетет. Бутуна жетсеңиздер, ошо бутуна алып алсаңыздар. Мерсе жеңип койуп. Анан сөз эмне мындай башын жерип атып, ал менен башы баттайт. Наоборот, нары калсаңыз, ошо жагы кыйын калыңыраак болчу. Атап башып атты кылам.